Saroyimizning ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, sovliq ishqibozlari, akalar, sovliqda soni cheksiz. Xudo xolasa, arzon arzon makoniga kelganmiz. Haqiqiy tandirda yangi pishgan, yangi zavodiga kelganmiz, xudo xolasa. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shovon mahallasida arzonchi, оптом chi Sabr Kamol akamni qo'y fermalariga kelganmiz. Xudo xolasa, narxi yengil qisir sovliqlar. Badani boridan, ozg'inrog'idan, hammasidan kelgan, oxirigacha ko'rib, laykni bosib turing. Qo'zi desangiz qo'zi, tanlashga выбор ko'p, akalar. Xudo xolasa, oxirigacha ko'rib, laykni bosib turing, siz uchun manfaatli video bo'ladi. Bugun hafta kuniga chorshanba. 1-iyul 2026-yil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sabr Kamol aka, tinchsiz, charchamang. Assalomu alaykum, Saroyimiz obunachilari. Xudo xolasa, bugun выбор ko'p. Har xilidan olib kelib qo'yganmiz. Qo'zi qo'chqor deyishsa, semizidan, orig'idan, ikki tishidan, olti tish, sakkiz tish turidan olib keldik. Xudo xolasa, video davomida ko'rsatib boraveramiz. Narxlari ham qulay. Narxlari, Xudo xolasa, 300 ming, 300 ming, 500 ming, 500 mingdan arzon qilib beramiz, Xudo xolasa. Mana video davomida ko'rib Maqsad kuzataverasizlar. sotish. Maqsad sotish. Gap yo'q. Akalar, bozorlarga, boshqa savdogarlarga, любой любой odamga solishtirib ko'rasiz, lekin mana bunaqa narxda, Xudo xolasa, hech kimdan topa olmaysiz. Arzon bo'ladi. Hop, aka, birinchi partiyamizga soni nechta? Birinchi partiyamizga, Ismoil, soni 16 bosh. 16 bosh. Makka makka gapiraverasiz, aka. Ha, Xudo xolasa, 16 bosh, sifati, holati zo'r, mana shu holatda ham. 16 Xudo xohlasa, bosh. Semirib qolsa, bundan ham chiroyli bo'lib ketadi qo'ylar. Akalar, bir oyda o'zi badani yaxshi ekan. Bir oy boqsangiz, mana shu narsa badani to'ladi boru. Xudo xolasa, mana. Juni bir qarish emas, juni yo'q variantidan. Hop, bularni qayergacha yetkazib beramiz? Доставка si vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатно, 12 ta viloyatga доставка miz bor. Kelishilgan holda chiqarib beraveramiz. Suyagi yirik ekan, bo'yi menimcha 75 bor, aka. Yo'q, ey, bo'yi o'sha bittadan uni metr deyapti, 80 chiqaversa kerak, mana shu o'sha bir chekkadan kechi. Aka. Metr deb. Suyagi yirik variantdan 85 chiqyapti, 85. Va 80 плюс минус ga beraveraman. Bo'yiga talashmayman. 80 Yirik плюс qo'ylar. минус ga ketaveradi. Lekin, akalar, ko'rdingiz, 85 chiqyapti, xotirjam. 80 плюс минус ga mana bunaqa sarig'idan, kashtanidan. Yoshchi yosh, aka? Yosh 8 ta, tishi butun qo'ylar. 8 tish, tishi butun, Xudo xolasa. Tishi maydalagan, tishi yo'q qo'ylar emas. Bola olaman deyishsa, bir ikki marta, uch marta bola ham olishaveradi. Yem yo'nalishga boqaman deyishsa ham, uni go'sht yo'nalishga ham bo'laveradi. Har tomoni shura, suyagi bor narsa. Ha, suyagi ham, Ziyon badani ham qilmaydi bu narsa. unaqa Tamom o'ta foyda qiladi. o'ta yopishib ketgan narsa emas, aka. Olib qo'ysangiz borib, bir oyda yaxshilab yemni bosib bersangiz, bir oyda tayyor bo'ladi. Yo'q bo'lsa, uzog'i 2 oy. 2 oyda yaxshigina foydaga sotsa bo'ladigan varianti. Pulni ishlab ishlab topib turib, endi buni ko'paytirish kerak. Faqat yeb ichib topgan pulingizni yo'q qilgandan mana buni olib turib, Xudo xolasa, 2 oy yemlang, 100% garantiya javob. Endi u yog'i Allohdan, mana shu narsadan yaxshigina foyda qilasiz, Xudo xolasa. Ismoil, chorva ishqibozlariga qo'ydi, выбор dan har xildan olib kelib qo'ydik. Qaysidir bittasi sizga tushib qolishi mumkin, akalar. Lekin hozir kunda olib qo'yavering. Olib Albatta. qo'yavering, narxi arzon. Olib qo'yavering. Olganingiz Tavsiya olganda qilyapman, qoladi. rahmat deysiz keyin menga. Olib qo'yavering. Olganingiz olganda qoladi, akalar. Buni bo'ylarini aytdik, 80 плюс минус ga, yedisiga Yevishsiga uylariga yetib borgandan keyin bir hafta kafolati bor. Gap yo'q. Jon Allohniki. Joniga garantiya bermaymiz. Yeb ichari ayb nuqsoniga garantiyasi yo'q. Uyingizga kirib borgandan keyin bir hafta bemalol sinab olasiz. Lekin, akalar, hammasi oyoq qo'li bor. Endi buni yaxshilab yemlash kerak. Sizga qolayotgan yemlash qolyapti. Qo'yni tushunmaydigan odam ham kelib turish shuni bir marta ushlaganda yo ko'rganda biladi nimaki. Ba'zi bir hali xunuk qo'ylarga o'xshab bir qari juni bor qo'ymas. Juni yo'q, o'zi tulagan variantlari, o'zi tulaydigan varianti. Bu haligi bola boqib ham, Ismoil, unaqa haligi o'ta tarraq bo'lib qolgan emas. Tarraq bo'lib qolganlari ham bor, lekin bu narsani ozgina suv yugurgan bu haligi. Bola boqib ham xarob bo'lgan qo'ylarda. Agar yana bir oy qarab qo'ysin, bir oy, 1,5 oyda bu qo'yni men borsam tanimay qolaman, odamni oldiga borsam. Albatta. O'ziga tez oladigan vaqtida buni bilishadi. Chorva ishqibozlari juda yaxshi bilishadi buni qo'ylarni. Qisir sog'liqni yemlash deb yozib ko'rsangiz, o'zi juda tobiga keltirib tushuntirib qo'yishgan, akalar, YouTube'da. Bo'lmasa, aka, bizga narxi eng muhimi. Vaqtimiz cho'zilib ketmasin, partiyamiz Narxi ham ko'p ekan. Xudo xolasa, Ismoil, qo'lni bering. Biz Samarqandgacha oldi qochdi. доставка si bor. Yo'q, Toshkentgacha бесплатно 12 ta viloyatga доставка miz bor. Men endi vodiy bo'ylab Toshkentgacha narx chiqardim-da, to'g'risi. U yog'i ham chiqarib beramiz, 12 ta viloyatga доставка borib, qo'yilgan narxdan ozgina erkalab berishadi. Max chiqarib programmalari beramiz. Bor. Max programmalar bor. Xudo xohlasa, mana 16 dan bir joyga oldim deyishsa, Ismoil. 3 million 950 dan ketaveradi. 4 million yo'q. 3 million 950 ga ham yo'q. Yo'q, 3 million 950. Mo'ljalingiz 900 ekan, ha? 3 million 900 dan ham qo'ymaymiz, aka. Bitta narsa aytaymi? Ha. Lazimni olasizmi? Ya, albatta. Bitta so'rayman, boshqa Yigit kishini so'ramayman. lavzini olib yurganmiz, olamiz. Bitta so'rayman, boshqa so'ramayman. Lekin insof bilan men bu zo'r narx qo'yib qo'ydim-da. Insof bilan 3 million 800 mingdan so'rayman. Ismoil, o'zi topdingiz, 3 million 900 ming qo'ymoqchi edim. Ha. Mana olsin bir joyga. Barakasini bersin. 3 million 800 dan qaytish yo'q, lavz lavz. Qaytish yo'q, lavz. 85 plyus 80 80 plyus minusda qo'yiladi. Gap yo'q. Akalar, oyoq qo'li uzun. 85 ham tutib ko'rdingiz. Xudo xolasa, yemlab, maza qilib baraka toping. 3 million 800 ming so'mdan badani to'ldirib chiqing mana shu narsani 6 million, 6,5 million bemalol sotaverasiz, xudo xolasa. Bemalol 6,5 millionga sotaverasiz. Aloqaga chiqarasizlar bir oyda, yomon narsami? 6 million, 6,5 million so'mga 3 million foyda ko'ryapsizmi shundan? Endi bunday bo'lyapti-da, Ismoil, misol gapirsa gap ko'p, video cho'zilib ketib qoladi. Shu talab bo'lyapti. Mana shu narsalar inson, misol, o'zimiz ham boqamiz bu narsani. Boqqan odam bundan foyda qilyapti. Ha demay qo'chqor qo'shib qo'yishsa, yemlab qo'chqor qo'shib qo'yishsa, oktyabr, noyabrga borib, dekabrga yetib olmasdan daromad yaxshi-da buni. Albatta, xudo xolasa. To'ldirib sotishsa ham zo'r pulga sotishadi, buvasi naqd qo'ysa ham 50-50 pul oladigan variant. Akalar, aloqaga chiqarasizlar. Aka, yana bitta narsa, 5 tani haydab olsa ham оптом narxda berasiz. Tanlab olishmaydi, haydab olishadi. Agar haydab olishsa 10 ta deylik. Ha, boring 5 ta. Beshta. Ha, haydab olishsa ketaveradi. Tanlab olishga ko'p emas. Qancha? Plyusini ham 100 ming qilib qo'yaman, 4 millionga bormaydi. Gap yo'q. 100 ming so'm plyusi bor tanlab olishga. 3 million 900 dan 3 million 900 dan tanlab olaverasiz. Aloqaga chiqarasizlar, keyingi partiyamizga navbatni beramiz. Keyingi partiyamizga oyoq qo'li uzun variantlardan, haqiqiy suyagi yirik variantda. Aka, 90 ko'ryapman bo'ylarini. Bunaqa 85 plyus qo'ylar, xudo xohlasa o'lchab ko'rsatib qo'yamiz video davomida ham. 85 plyus minusga beramiz. Plyus demaymiz, demakki minus ham bo'lishi mumkin. To'ppa to'g'ri. Hop, yoshlar qanaqa? Yoshlar 60. 60, badani zo'r ekan lekin boru. Badanlari unaqa, akalar, birinchi partiyamizdaqa o'ta ozg'in emas. Badani zo'r. Xudo xohlasa buni bir 15 kun, bir oy boqaversangiz dahshat tayyor bo'ladigan variant. Xohlasangiz ko'paytiradigan varianti. Unaqa qari qo'yan emas, yosh. Ya bundan xotirjam bola olishadi. 5-6 yil, 3 ta, 4 ta, 5 ta bolani olishadi, Ismoil. O'zi to'laydigan variantlardan. O'zi to'laydigan varianti, bola boqib ham shuncha endi dalani vaja, dalada yurib endi qochib qo'ygan bo'lsa, bolani chiqarmay qochib qo'ygan qo'ylar bor. Qo'llari, lekin mana shu narsaga beramiz. Lekin akalar, haqiqatdan qochib qo'ygan bo'lsa baxtingiz. Qochmagan bo'lsa qo'chqorga qo'shib qo'ying. Xudo xohlasa bitta-bitta tug'ib bersin. Xotirjam. Bu narsani 90, 85 chiqyapti, o'lchab ko'rdik hozir. 85, 90 narsani bemalol bozorda Metr tushachi, metrda? 7 million so'm ona bolani. 7 ya 7 yarim, O'lchab qo'yaylik. 7 7 yarim sotyapti. Realni bo'lsin. Eski yuvardi. To'xtab ta qo'yib tursin. Ha, shunda ham olaver chiqqanida, siysa ham. 90 ga yaqin chiqyapti. 90 ga yaqin chiqyaptimi? 85 plyus minusga olishaversin. 85 plyus minusga beraveramiz. Gap yo'q. Akalar, tavsiya qilib qolaman. Rosa qo'chqor qo'shadigan payt kelgan. Xohlasangiz yemlang, xohlasangiz qo'chqorni qo'shingda, bolani ham yaxshi beradi. Qo'chqorni zo'ridan, yirigidan qo'shing. Ular aka, bu bo'ylari 85 plyus minusda. Hop, доставка si qayergacha? Доставка si vodiy bo'ylab Toshkentgacha, hamma partiyamizniki. Toshkentgacha 12 ta бесплатно. Viloyatga bor. Toshkentgacha бесплатно si. Asli O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, kelishilgan holda. O'zi to'laydigan variant. Akalar, ulgurib qolinglar. Endi bularda, hop, hamma ma'lumotini aytib bo'ldik menimcha. Narxi muhim, aka. Narxi muhim, albatta narxi muhim. Mana qo'lda bering, bismillah. Bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 5,5 dan ketaveradi. 5,5 ozgina tiklik qiladi. Ozgina aka. tiklik qiladimi? Mana yana 100 ming o'tib berdim. Yana o'tamiz. Yana 100 ming o'tdim. Qancha bo'ldi? 5 million 300 ming bo'lyapti. 5 million 200 bo'lyaptimi? 5 million 300 bo'lyapti. 5 million 5,5 milliondan 200 ga 200 o'tib berdim. 5 million 200 dan Alloh taolo barakasini bersin. Yana 100 so'raysizda. Men So'raymiz, so'rasangiz aka. tushaveraman, lekin foyda qilmayman-da. Foyda Baribir qilmay menim ozgina qolmaysiz, foyda foyda qilaydi. bo'ladi xudo xolasa. Aka, ozgina qolsin, manfaatli bo'ladi hammaga. Barakasini bersin. 5 million 200 dan. Bir joyga. Qaytish yo'q. Qaytish yo'q, lavas. Gap yo'q. 5 million 200 ming so'mdan akalar aloqaga chiqaverasizlar. Mana buni qarang, yaltirayotibdi. Sorini toza simjunidan. Bemalol 24 ga 7 aloqaga chiqasiz, xudo xohlasa uyingizga yetkazib beriladi. Xohlasangiz yemlang, o'sha gap. Xohlasangiz bola oling. Yosh varianti. Hop, buni akalar rosa ko'paytiradigan variant. Tavsiya qilib qolaman, ulgurib qolinglar. Buni aka 5 tani haydab olsa ham оптом narxda ketadi. Tanlab olishga nima deymiz? O'zi soni 10 bosh, Ismoil. Yarmida shuni haydab olishsin. Imkoniyatlari bo'lsa, bir joyga olib qo'yishsin. Nimaga? Yutishadi. Endi donaga tanlab olishsa, o'sha boshida aytganimizdek 5,5 milliondan tanlab olishaveradi. Bitta, ikkita olaman deyishsa. Endi mana shuni bir joyga Samarqanddan telefon qilyapman deyishsin, 5 million 200 Bobur aka, mayli, mana shuni Samarqanddan Samarqandgacha. chiqarib beraman. Nimaga? Bir joyga olib qo'yadigan qo'ydi. Endi haydab olishadigan bo'lsa, mayli, оптом narxda ketadi. Yarmidan shuni haydab Yarmidan olsa. haydab olishga. Gap yo'q. Yarmidan haydab olasiz, оптом narxda ketaveradi akalar, 5 million 200 dan. Tanlab olaman desangiz 5,5 dan deysizmi? Tanlab olish 5,5 million. Tanlab olishga 5,5 dan. 24 ga 7 aloqaga chiqarasizlar. Keyingi partiyamizga navbatni beramiz. Keyingi partiyamizga badani to'lganidan zo'ridan so'ragan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Oyoq qo'li ham uzun. Badanni qarang. Yumaloq bo'lib qolgan, baliq bo'lib qolgan. Badanlari ham zo'r. Oyoq qo'li uzun variantlari. Gazi uzun. Asosiysi gazi uzun varianti. Mana qarang. Bunaqa uzun qo'ydi qayda ko'rgansiz? Aka, ular soni nechta? Son 17 bosh. 17 bosh. Hammasi sog'liq. Hammasi sog'liq. Aka, bular bo'g'oz emasmi? Endi qo'chqor ichida yurgan mana shu narsaga beramiz. Bo'g'oz qo'llari. Qisir bo'lsa qo'chqor qo'shib olasiz. Qisir bo'lsa qo'chqor qo'shib olasiz, bo'g'oz bo'lsa baxtingiz. Bu uzunligiga e'tibor bering, haqiqiy gazi uzun. Menimcha gazi uzunligi 90 chiqsa kerak, a? Ha, 90 xotirjam chiqadi. Bo'ylari qanaqa aka? Bo'ylari 85, 80 shunaqa atrofida. Bo'ylari 85, xohlasa 85, 80, 85 gacha beraylik. 80, 85 ga. Mana bunaqa sariqda zo'rlari ham bor ichida akalar. Mana usini qarang. Bunisi ham удар. Hammasi o'zi yaltirab turibdi. Juni yo'q mana shularni ham, juni olingan, o'zi to'laydigan variantlari o'zi asli. Endi Son nechta dedingiz? Ismoil, soni 17. Yoshini so'rasangiz, endi bu yosh boshqacha bo'ladi. Yoshchi. Ha, yosh 2 tish, 4 tish, 6 tish bo'lsa menga qilaveradi. 2 tish, 4 tish. 2 tish, 4 tish. Haqiqiy ko'paytirgan, ko'paytirgan zo'r ekan, lekin Ham qo'yib qolaman deysa, buni encha narsa. Akalar, nechta dedingiz? Son 17 bor. 17 tani oling, maza qilib 34 ta bo'ladimi? Bitta bittadan tug'ib bersa, Bo'ladi. Egizak tug'adigani bordi. Xudo egizak tug'ib bersa yana baxtingiz. Bunaqa gazi uzun qo'y qaydan topasiz, Sabir Kamol aka? Bularni endi ko'ryapti, qo'pollar ham bermayapti, 2 tish, 4 tishni. Tем более sovliqni bermayapti aka. Ha, olib kelyapti, tug'ib kelyapti, o'zlarim xalqimiz uchun mehnat qilyapti. Gap yo'q. Akalar, ustida kelib, ko'rib, savdo qilishingizni tavsiya qilaman. Lokatsiyalar yaqin bo'lsa keling, bo'lmasa videoda ham bitaveradi ishimiz u, lekin kelib ustida ko'rsangiz mana bu narsalar yirik narsa, telefonda katta narsa kichkina ko'rinadi akalar. Aloqaga chiqa olasizlar. Ularni qayergacha yetkazib beramiz? Bular ham o'sha vodiy bo'yi Toshkentgacha доставка бесплатный. Toshkentgacha бесплатно, undan yog'iga ham bor kelishilgan holda. Buni ham narxini yengil qilamizmi aka? Xudo xohlasa endi narxi o'zi bilan, narxini xudo qilamiz. Endi buni gazi uzun ekan, sifati bor ekan, mana bunaqa sariqlardan bor ekan deb turib, falon narxda aytolmang ekan. Bunaqa 8 million, 9 million deb yo'q lekin. Mana shu qo'ylarni ham ko'ring mana. Mana shu qo'yni. Sifatni ko'ring, qorinli qo'ylarni boshqacha narsa. Mana tishi ham. Mana 4 tish. 4 tish. 4 tish. Gap Orqa boshini razmizlarni ham qarang. Endi Bir bunday razmizga qilib e'tibor bering. Qo'yni qidirsaqchi, qo'y chiqaveradi. Любой bittasini ushlangchi, bo'yini ko'raylikchi. Bunisini ushlasangiz, bunisi, bunisini ushlasangiz, bunisi chiroyli. Mana holatini ham ko'ring. Gazi Belni uzunligi qarang. ham zo'r ekan. Mana yerda ko'ring, mana mana yerda qo'l yetmayapti. To'lgan. Erniligidan. Mana aka. Orqa boshini ham ko'rsatib qo'yaman. Mana shu sariq Orqa yomon boshini ham bitta xudo ko'rsatib. xohlasa. Endi to'shini Ulgurib ko'rsating. qolinglar. Endi yaxshi narsani maqtaymizda, arziydigan narsani. To'shni qarang. Yorib deyapti to'sh. Endi yoshini qarang. Bu 2 tish, 4 tish qo'ylar. 2 tish. 2 tish. 6 tish bo'lsa, gapimizga javob beramiz, o'zimizga qilaveramiz. Gap yo'q. 2 tish, 4 tish variantidan, yosh variantlardan so'ragan aka ukalarimizga xudo xohlasa yana bir 8-10 yil bolasini olaverasiz. Ulgurib qoling. 34 ta bo'lib qolsa, maza qilib mana bu narsani 8 million, 9 million so'mdan xotirjam sotsangiz bo'laveradi. Kelajagi bor narsa o'zi. Yosh varianti. To'xtatib bittadan tuqqan tajriba bor. Bundan buyog'i o tishi maydalanchi bola Gap olishaveradi yo'q. yilda. Ikkinchi, xudo xohlasa, ikkinchi bolaga tayyor, qo'chqorga qo'shsangiz, yana tug'ib beraveradigan variantida. Bu aka fermaniki shekilli, hammasi qulog'ida baldog'i bor ekan. Shunday, shunday. Fermadan to'g'ri keldi. Gap yo'q. Fermaniki, tayyor fermadan olingan ko'chat narsalar akalar, gijinglab turgan. Sabir Kamol aka bizga asosiysi aka narxi. Narxi. Qo'yni 80-85 dedingizmi? Sen shunaqa 80 dan 85 gacha. Gap yo'q. 80-85 atrofida yoshlari 2 tish, 4 tish. Dastavkasi Toshkentgacha bесплатно. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda. Kelishilgan holda chiqarib beraveramiz. Gap yo'q. Ishqibol telefon qilaversa, qayerdan bo'lsa ham kelishtirib chiqarib beraveramiz. Gap yo'q. Akalar, kelaverasizlar, 24 ga 7. Pulida endi muhimi Asosiysi. Asosiysi. Buni endi 7,5 demaylik. 7,5 demaysiz. To'rt ham yo'q. Endi 7 million ekan deb turishibdi, aziz obunachilar. 7 7 million million ham emas. Yo'q. Bir joyga bitta narsa chiqaraman, tanlab olish boshqacha bo'ladi. Iloji bo'lsa bir joyga olib qo'yinglar, buni buzmanglar. Bir joyga olgan odam yutadi. Mana 69 dan 7 dan bir 100 ming tushib beraman. 60 69 aka, ozgina tiklik qiladi yana. Tiklik qiladimi? 68 dan olishsin mana. Yana o'tamiz. Voy, mana o'tish ekan. 67 dan babar aka. 67 dan. 67 dan ketdi bir joyga bo'lsa. Telefon qilsa, hammasini olib qo'ysa, o'tib berasiz yana. Hammasini olib qo'ysin, ozgina xayri bor. Hamma qo'yimizda ozgina ozgina xayri bor. Ko'p narsa. Nechta edi bu soni? 17 bosh. 17 boshli olishsa aka, chiroyli qilib o'tib berasiz. Xudo xohlasa. Agarda qo'rangizdagi hamma qo'yni bittada olib qo'yaman deyishsa, dadil o'tib berasiz. A? Albatta, albatta hammasini olamiz deyishsin, zakon. Yo birorta qo'zini bonusga beraveramiz, hammasini olib qo'ysin. Hammasini olib qo'yishga bitta bonusimiz bor. O'zini Gap yo'q. olishganga 3 million so'mdan ham sovliq, qo'zi sovliq chiqarib beraman. 3 Gap million yo'q. so'mdan ham. Akalar, hammasini olib qo'ysangiz boru, bitta qo'zi bonusga ketaveradi, qo'zi sovlig'i. Sovliq. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar, bo'lmasa keyingi partiyamiz olishga nima deymiz? Tanlab olishga Ismoil oma aytdimi, bir joyga olib qo'ygan odam yutadi. Tanlab olishga buni ichidan 4 ta 5 tasi 7 ni ustida kelganda past 7,5 7 qolgan menga. O'shaning uchun endi 6,5 ni pastdagisi ham bor. 63 64 dan ham chiqarib beraman 6,5 dan. Undan bir joyga olib qo'yishsa, qo'y qo'y suyuq shu narsa chiqdi. Olgan odam yutaveradi bir joyga. Tanlab olishga aka, Tanlab olishga 7,5 dan tanlab olish o'zim. Bitta 7,5. ikkita olaman deyishsa. Gap yo'q. Tanlab olishga 7,5 dan hop, optim narxda olishi, 5 tani haydab olsa ham optim narxda ketadi. Yo'q, endi 10 tani haydab olishsin, gap yo'q, optim narxda beramiz. Chunki bu narsani 10 ta emas, 8 tani deylik. Ha, bo'ldi 8 ta. 8 tani haydab olsangiz ham optim narxda ketaveradi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qaytaraman akalar, Max programmasi ham bor. Xotirjam telefon qilaverasizlar Rossiyadagi musofir aka ukalarimiz. Bo'lmasa keyingi partiyamizga navbat beramiz. Keyingi partiyamizga qo'zi qo'chqor so'ragan aka ukalarimizga yosh variantlardan, xudo xolasa, qo'zi qo'chqorlar. Son nechta, Sabir Kamol aka? Son 17 bor. 17 bosh. Yosh oyligi Yosh oyligi 6 oylik плюс минус ga beraylik, 7 oy demaylar buni. 6 oylik плюс минус ga. Bo'ylari Bo'ylari 70 dan 75 gacha. Boring 70 ga beraylik. 70 плюс минус ga beraveramiz. Bo'ylari 70-75 atrofida, доставка lari Доставка lari vodiy bo'ylab Toshkentgacha bесплатно, 12 ta viloyatga доставка miz bor, kelishilgan holda. 12 ta viloyatga доставка bor, kelishilgan holda. Hop, ularni hamma ma'lumotini aytib bo'ldik aka. Buni ham vaqtimiz cho'zilib ketmasin. Bir narxini tars tars tars. Qo'ylar shunday to'plam olyapti. Ha, Qo'ylar. hammasi Narxi muhim, narxi. Qulog'ini qarang, quloq shalpang quloq variantlarida. Mana. Endi qo'yni ko'rsatmayapti bu narsalar mana. Bunisi Kalla, to'g'ri- kallaga e'tibor bering. To'g'ri Mana, variant ekan. To'g'ri urib bo'lgan kallalar ko'ryapsizmi? Gap yo'q. Endi 7 oylikqa bermayapti. 6 oylik плюс минус. Hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor variantlardan. Ulgurib olinglar akalar, narxi ham o'ta sensatsiya bo'ladi xudo xolasa. Bu narsalarni aka, to'g'risini ochiq oydin aytish kerak. Mana shu narsani chiqarayotganlarni ko'ryapman. 4 million 200, 4 million 300, 4,5 qo'yyapti. Lekin Mana siz, bitta narx lekin siz hamma bilan bir xil Yo'q, qo'ymaysiz. mana boshida aytib qo'ydik ha. Ismoil, xudo xolasa eldan 200 ming, 300 ming, bozordan 500 minggacha arzon qo'yamiz degan. Xudo xolasa mana martcha mana shunga bitta narx aytaman, so'ramaysiz. So'ramaydan qilib qo'yaman. Ayting-chi. Aziz obunachilar ham ko'rib bitta telefon qiladigan qilib qo'yaman. Shunaqa narx qo'yamanki, mana 3 million 700 ming so'm. Alloh 3 baraka. million 700 dan. Bir joyga. Son nechta edi? Son 17 bosh. 17 bosh, 17 bosh bitta olib qo'ysa chiroyli qilib o'tib ham berasiz. Ha, chicha kamini qilib beraman. Ko'pmi, ozgina kamini qilib beraman. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar, 17 boshda bitta olib qo'ysangiz, xudo xolasa, ozmoz o'tib beriladi. 24 ga 7 aloqaga chiqarasizlar. Yaxshi ko'rinmagan bo'lsa telefon qilasiz, videosini tashlab berishadi. Hammasi lekin oyoq qo'li uzun. To'g'risi akalar, bozorda ham, boshqa savdogarlarda ham 4 million 200, 4 million 300 qo'yyapti. Любой любой joylarda bemalol solishtirib ko'raverasizlar. Bunaqa qo'zini 3 million 700 ming so'mdan bermay tanlab olishga nima deymiz? Tanlab olishga 100 ming плюс tanlab olish. 3 million 800 dan. 3 million 800 dan. Tanlab olishga 100 ming плюс i bor. Haydab olishga оптом narxda ketaveradi. Haydab olishga оптом narxda ketaveradi. 5 tani haydab olsangiz ham оптом narxda ketadi. Buni доставка si qayerga ketadi? Доставка si Toshkentgacha bесплатно. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha bесплатно. Asli- Qolgan viloyatlarga Bor, kelishilgan holda. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'zini chempioni. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. Ekranda ostidagi nomerlarga telefon qilasiz, xudo xohlasa ishingiz bitadi. Keyingi partiyamizga, akalar, kashtanlaridan, yaltiragan zo'ridan, xudo xohlasa, kashtanni udaridan. Qo'zilarda, suluvlardan. Aka, bular qo'chqormi, sog'liqmi? Ular qo'chqor, o bitta sovlig'imiz bor. Bitta sog'liq, hammasi qo'chqor qolgani. Mana shu bitta kichkina ushalgan, ushalgan. Mana Bitta qo'zi qo'zi sovliq. sovliq. Qo'zi sovliq. To'g'li shekilli Mana bu. shuni, ha, yo'q, to'g'li emas, qo'zi sovlig'i to'g'li o'tayotgan. Ha, ha, ha. Mana shuni dumbani ushlayman, bo'ynidan ushlab chiroyli qilib turib. Mana shuni o'zini bitta narx aytib ketaylikmi? Aha. Ha? 3 million so'mdan ketdi mana. Kim 3 bo'lsa million telefon so'mga? qilsa 3 millionga ketaveradi. Gap yo'q. Akalar, 3 million so'mga ketaveradi. Aloqaga chiqarasizlar. Qolganlarchi? Qolganlarini kelishamiz-da. Qolganlarini, hop, yosh oylik qanaqa, aka? Yoshlik bularniki ham shunaqa 6 oy плюс минус, bo'ylari ham 70 плюс минус atrofida. 6 oy плюс. Narigilarda bo'yi teng o'tishgan, narigilardan nima, narigilar kuchliroq qiladi bundan. 70 плюс минус da. Hop, доставка si? Доставка si vodiy bo'ylab Toshkentgacha buniki ham. Бесплатно. Toshkentgacha. Доставка si Toshkentgacha. Undan uyog'iga O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, kelishilgan holda 24 ga 7 bemalol aloqaga chiqarasizlar. Aka, bularda hamma ma'lumotini aytdik, menimcha. Albatta. Yeb-ichishga sinov bormi? Yeb ichishiga hamma qo'yimiz bir hafta yeb ichishiga sinov bor. Uylarga yetib borgandan keyin sinab olishaveradi. Gap yo'q. Jon Allohdan. Hammasi Joniga garantiya bermaymiz. O'zimiz erta nima bo'lishimizni bilmaymiz. Allohdan. Uni yemasa, ichmasa, el nuqsoni bo'lsa, bir haftaga beraveramiz. Hammasi bo'liq bo'liq qo'zilar ekan. 50 50 qo'zilar. Narxi ham bo'liq Narxi ham masmish qilib yo'q, narxi ham to'liq emas. Narxi o'ziga qo'yga qaraganda arzonroq. Qancha? Buni ham so'ramaysiz, bitta aytaman, ha, video cho'zilib ketib qolyapti. Mana uni narigidan 100 ming so'mdan kam berishdi. 3 million 600, Alloh baraka. 3 million 600 dan. 3 million 600 dan. 3 yarim. 3 million 600 dan 70 bo'yi. 3 yarimdan Плюс qo'yaversak. Минус. 3 yarimdan qo'yaversakchi? 3 yarimdan вообще arzimay qoladi. Hammasini olishsa. Hammasini olishsa ham arzimay qoladi-da. E, mayli, o'zingiz maza. Barakasini bersin, gap yo'q. 3 million 500 ming so'mdan bo'lib ketdi, akalar. Unaqa ko'pchilik aytishi mumkin, kelishib olib. Kelishib olinmadi. Videoni сразу boshladik, сразу so'radi mana. 3 million 500 dan uyingizga kirib boradi. Aloqaga chiqarasizlar, tanlab olishga. Tanlab olishga buniki ham 100 ming плюс dan. 100 ming плюс bor. 3 million 600 dan tanlab olasiz. Endi bu 100 ming плюс deganimiz, Ismoil, aziz obunachilar, yo'l kirasiga talashamiz. Shu 100 ming so'm. Bitta qo'y chiqarib bersa balandroqqa boradi. Shu hisobiga keyin tempoda zo'rini tanlab olasiz, yo'l kirasi ham qimmatga tushadi. Shuning uchun 100 ming плюс deyman. Haydab olishgachi? 5 Haydab tane. olishga оптом narxda ketaveradi. 5 tane. 5 ta haydasa ketaveradi. Gap yo'q. 5 tane haydab olsangiz ham оптом narxda ketaveradi. 3,5 million so'mdan, akalar. To'g'risi, 3,5 dan hech kim bunaqa katta qo'zini bermayapti. Hamma 3,5 dan ham chiqaryapti, lekin kichkina kichkina pachaq pachaq qo'zilarni 3,5 dan chiqaryapti. Aloqaga chiqarasizlar, ichida ko'rsatdik. 3 million so'mga ham qo'zi bor. Bo'lmasa oxirgi partiyamiz bu. Oxirgi partiyamiz. Videolarimizni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Bizni kuzatishda davom eting.